Ko'r xassasini bir marta yo'qotadi deydi xalqimiz. Avval ham jinoyat sodir etgan, jazosini olsa ham bundan yetarli xulosa chiqarmagan, eng keraklisi tavba qilmaganlar afsuski uchrab turibdi. Ayniqsa muqaddas sanaladigan masjidlarda o'g'irlik qilib yurgan kimsalar harakatiga qanday baho berish kerak? Agar u bu qing'ir ishini muntazam ravishda amalga oshirib yurgan bo'lsa-chi? Navbatdagi lavhamiz ana shunday jinoyat haqida. Chilonzor tumanidagi Novza masjidiga kelgan fuqaroning aytishicha, ibodat amalini bajarib chiqqunicha tashqariga osilgan kiyimi ichki cho'ntagidagi telefon apparati yo'qolib qolgan. Men namozga keldim, shoshib biroz ehtiyotsizlik bilan mana bu tarafona kirdimda, telefonimni hali nazoratsiz kiritgan deb chiqib ketdim. Shu vaqtda tashqariga chiqdim, nazoratimni qilib chiqsam, kiritganimda telefon yo'qligini bilib qoldim. Allohdan qo'rqmaydigan banda u ko'chada ham, masjidda ham u bir xil. Ularning tashqi ko'rinishida musulmonchilik. Birovni ko'rsa qo'li ko'ksida, ammo qalbida qanchalik g'arazi bor, qanchalik uni qorong'ulik qoplaganini uni bandasi bilmasa kerak. Fuqaroning ichki ishlarga qilgan murojaatidan so'ng tezkor surishtiruv ishlari boshlandi. Masjidning kuzatuv kameralari ko'zdan kechirilganda noma'lum shaxsning masjidga kirib namoz o'qimasdan telefonni olib chiqib ketgani ma'lum bo'ldi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida ushbu jinoyatni muqaddam sudlangan Doston ismli shaxs sodir etganligi aniqlanib, Chilonzor tuman ichki ishlar organlari moxtorish boshqarmasi tergov bo'limiga topshirildi. Darvozadan kirdim va kiyim ilgichda turgan ana sportivka ichki cho'nchagidan ko'rsatdi. Ustiga kiyim, o'z kiyimimni ilib va kiyim, keyin uni ichidan telefonini olib, ya'ni o'z kiyimini kiyib chiqib ketgan. Dastlabki surishtiruv natijalariga ko'ra, birgina Chilonzor tumanida 4 ta masjidda o'g'irlikni amalga oshirgan ushbu fuqaroning keyinchalik Yunusobod tumanidagi yana 3 ta masjid, Anorzor jomi masjidi, Yunusobod, Minor jomi masjidlaridagi kuzatuv kameralarida ham o'g'irliklari qayd etib qolingan. Masjidlardagi o'g'irlangan telefonlari esa arzon garovga noma'lum shaxslarga sotib yuborilgan. Zangiota tumaniga sotardim. O'g'irlanganini aytib sotadi. O'sha dokument korrupsiyasi yo'q. Telefon deb sotadi. Qanchadan o'rtacha narxi? Endi o'zim 300 ming, 400 ming so'm atrofida. Ana shu holatda ham ba'zi bir odamlarni payg'ambar alayhisalom qaytaradilarki, agar sizlar bilsanglar, o'g'irlangan mol sotilyapti, o'shani arzon-ku degan maqsad bilan olinadigan bo'lsa, o'g'irlagan kishi bilan jazosi bor. Hozirgi kunda tergov bo'limi tomonidan masjidlarda o'g'irlik sodir etgan Doston ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.